Bugungi zamonaviy dunyoda o'zaro ishonch va sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirish asosida hamkorlikni mustahkamlash juda muhim. Bu mintaqa va uning tarkibidagi mamlakatlarning jadal va barqaror rivojlanishini ta'minlaydi. Bugun Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi muloqot sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarildi. Mintaqa davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlarini o'tkazish tashabbusi O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2017-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 72-ci sessiyasida ilgari surilgan edi. Mintaqa yetakchilarining birinchi sammiti 2018-yil mart oyida Nur-Sulton shahrida, ikkinchisi 2019-yil noyabrda Toshkent shahrida, uchinchisi o'tgan yilning avgust oyida Turkmanistondagi Avaza milliy sayyohlik zonasida bo'lib o'tdi. Maqsad Markaziy Osiyoni o'zaro manfaatli hamkorlik va barqaror taraqqiyot makoniga aylantirish. Qolaversa, mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni yanada mustahkamlash va amaliy hamkorlikni rivojlantirishdir. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarovning taklifiga binoan Cho'lpon ota shahriga keldi. Aeroportda davlatimiz rahbarini Qirg'iz Respublikasi Vazirlar Mahkamasi raisi, prezident administratsiyasi rahbari Akilbek Japarov va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. O'zbekiston prezidenti tashabbusi bilan tashkil etilgan mazkur muntazam muloqot formatining qanchalik dolzarb ekani bugun o'zining yorqin tasdig'ini topyapti. Ya'ni xalqlarimiz aloqalarni kengaytirish istagida, do'stlik, yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlashga intilmoqda. Shu bilan birga Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining uchrashuvi mintaqada yangi konstruktiv muhitni yaratish kun tartibida turgan dolzarb masalalarga birgalikda yechim topishga zamin bo'lyapti. Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining sammiti arafasida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Qozog'iston prezidenti Qasim Jomart To'qayev va Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov norasmiy uchrashuv o'tkazdilar. Davlat rahbarlari birgalikda Nomad madaniyat markaziga borib, hunarmandchilik buyumlari ko'rgazmasini ko'zdan kechirdilar. So'ng ko'chmanchilar o'yinlari namoyish etildi. Markaziy Osiyo xalqlari kuy-qo'shiqlaridan tuzilgan konsert dasturida ellarimiz birligi, madaniy yaqinligi namoyon bo'ldi. Avval xabar qilinganidek, ertaga 21-iyul kuni Cho'lpon otada Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvi bo'lib o'tadi. Sammitda savdo, transport va logistika, sanoat kooperatsiyasi, innovatsiyalar, oziq-ovqat xavfsizligi, turizm, madaniy-gumanitar sohalardagi amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muhokama qilinadi. Shuningdek, mintaqada barqarorlik va izchil taraqqiyotni ta'minlash masalalari yuzasidan fikr almashiladi. Qator hujjatlar imzolanishi ko'zda tutilgan. Tashrif tafsilotlari bilan batafsil keyingi dasturlarimizda tanishtiramiz.